Odamlar mana shu memlarni topa olishadimi yoki yo'qmi? Biz hozir shuni ko'rib chiqamiz. Memlarni ko'rsataman, topganlaringiz, bilganlaringizni aytasiz. Qaysimi? Snickers. Snickers yema. Yuragimni yulib beraymi, yeysanmi? Ha, topdingiz. Suv obi hayot. Suv obi hayot. Ko'rinar ko'rinmas. Vo, bilarkansiz. Ko'rinar ko'rinmas debdi, ko'rinar ko'rinmas. Onalarga. Bularga onalariga, ukalari deyman. Isming nima? Tushgan. Olinmani ismi. Ana bog'cha opayu. Ha. Ha, qoromdan bo'lgan deydi-yu. To'g'ri. O, bilarkansiz. Ben ko'rganman, lekin Bilarkansiz. Pomidor emasmi? Xuddi o'zi. Yettita pomidor bor edi, oltita bo'lib qolibdimi? Ha, bu. Otib tasha. Otib tasha, hayvonlar! Onalarga ukalar. Akani tandim, lekin men o'zini ko'rmadim. Hammasini bilasizmi? Ham buchi. Otib tasha. Bor. Yettita edi, oltita bo'lib qolibdi. Bunisi oxirgi Otib tasha. hayvon.